Assalomu alaykum. Bugun 3-oyning 31 kuni. Hozir kecha mana bu Kanadadagi virus tarqalish ahvolini kech soat 11:20 gacha e'lon qilgan soni 8548. Kanada hukumat orbitida kunda yanglab turdi. Hozirgi ahvoli current situation, ya'ni 3-oyning 31 kuni soat 11:20 gacha bo'lgan oralıqda e'lon qilgan son jami 8548. Hammadan jiq yama Quebec өлкәсе ekan. Kuni xirang turayotgani. Ontario өлкәсе manba joy. O'lganlarning soni qarab boqaylik. Jami ekan. Kanadada jami muncha o'lgan son 96. Qanaqa qilsam dey? Üç günün aldı Türkiye'deki Zeytinburnu Safa köy taraftaki virus bilan yuqumlanganlar. Virus bilan yuqumlanganlik degan gap bu nomus qildigan ish emas. Qanaqa odam yo'qayveradigan bo'lsa, bu qari, yosh, kuchlik, ojiz, ayol demay hammasiga yuqadigan bo'lsa, Kanadaning bosh ministrimi ayoli virusni yuqtirib kelib Angliyadan, lekin hozir saqaydi-ku. Saqayganlar jiq. Bu haq yehlaydi ekan deb hech kimga bildirmay, bir misol qilaolmasak, bir Xitoy xotini Koreyaga berib, shu bir tal odam, bir Xitoy butun davlatniki 60% yuqumlanuvchiniki shu bir Xitoy yuqtirgan ekan. Dastlab uchib berib, hech qanday alomatlari yo'q kasalninki. Lekin uda 2 qatim cherkovga borgan ekan. Ananikilar shu turayotgan mehmonxonasiniki cho'ng zaliga berib tomoq yegan ekan. Shu cherkovninki o'zidan 1200 odamga yuqqan ekan. U 1200 odamning atroflaridan tortib hammasini tashlab qo'ysa, shu bir odamninki yuqtirgan qatim soni, jami soni oshunda xatarlik yuqadigan bo'lsa, koronlar yo'q, beparvo yursanglar. Kanalimga abone bo'ling. Kanada to'g'riliq uchurlar chiqadi. Har xil uchurlar chiqadi. Qo'sh xabar, yomon xabar. Yaxshi gap, yomon gap degandek. Xo'sh, omon bo'linglar. Viruslarni ijro qilsin, omon qilsin. Xudoyim sizlarni hammanglarni. Bu o'tkaldan hammamiz birlikda o'taylik. Qalblik holda hammamiz o'tib ketaylik.